Kuyovingizmi? Xuddi xo'jayindek o'tirib olganini qarang. Tashqaridagi yigitgam katta xolasini uyda o'tiribdimi? Hoy, nima qilyapsan? Nega xo'jayinning oldida oyog'ingni chalishtirib o'tiribsan? Bu nimasi? Nima bo'pti? Oyoq meniki. Istagan joyimda chalishtirib o'tiraman. Xo'jayinni boshiga qo'yib olganim yo'q. Nima, unga meni ishim kerakmi yoki hurmat? Ish kerak bo'lsa, fe'lingni o'zgartir. O'zingni bunday tuta olmaysan. Fe'lim yoqmayotgan bo'lsa, unda xo'jayinni almashtirish kerak. Pulimni ber, ketaman. Mana ol. Menga shunisi yetadi. Qolganini xo'jayinga berib qo'y. Bozordan o'ziga hurmat sotib olsin. Mendan sotib ola olmaydi. Ushla. Bu fe'li bilan dunyoni boshqaradi, yo itdek o'lib ketadi. Hey, qayerga ketyapsan? Men ham sohibimni o'zgartiraman. Qani ko'raychi, bu yigit nimaga erishar ekan?